Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi ma'ruzamiz simptomatik arterial gipertenziyaga bag'ishlanadi. Simptomatik arterial gipertenziyani muhokama qilishdan oldin arterial gipertenziya tushunchasiga xarakteristika berib o'tamiz. Arterial gipertenziya bu arterial qon bosimini turg'un ravishda 140-90 mm simob ustuni va undan yuqoriga ko'tarilishi bo'lib organizmda ko'p hollarda gemoragik insult rivojlanish xavfi bilan dorida hisoblanadi. Arterial gipertenziya o'z navbatida ikkita katta guruhga bo'linadi. Birinchi guruh bu essensial gipertenziya yoki gipertoniya kasalligi bo'lib, bunda arterial qon bosimining ko'tarilishi kasallikning asosiy simptomi hisoblanadi. Ikkinchi guruh bu simptomatik arterial gipertenziya deyilib, bunda arterial qon bosimining ko'tarilishi asosiy kasallikni simptomlardan biri hisoblanadi. Biz ma'ruzamizda faqat simptomatik arterial gipertenziyaga to'xtalib o'tishga harakat qilamiz. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti klassifikatsiyasiga ko'ra arterial qon bosimi quyidagicha klassifikatsiya qilinadi. Me'yordagi arterial qon bosimi ham 3ta turi farqlanadi. Birinchisi optimal arterial qon bosimi. Bunda sistolik qon bosimi 120 gacha diastolik arterial qon bosimi 80 mm simob ustuni tashkil qiladi. Keyingisi normal arterial qon bosimi. Bunda sistolik qon bosimi 120 dan 109 mm simob ustunigacha, diastolik arterial qon bosimi 80 dan 84 mm simob ustunigacha tashkil qiladi. Keyingi ko'rsatkich yuqori normal arterial qon bosimi. Bunda sistolik qon bosimi ko'rsatkichi 130-139 mm simob ustuni tashkil qilsa, diastolik arterial qon bosimi 85-89 mm simob ustuni tashkil etadi. Bundan tashqari quyidagi patologik arterial qon bosimi oshish bosqichlari kuzatiladi. Birinchi bosqich bunda sistolik arterial qon bosimi 140-159 mm simob ustuni tashkil qilsa, diastolik arterial qon bosimi 90-99 mm simob ustuni tashkil qiladi. Ikkinchi bosqichli arterial gipertenziyada sistolik qon bosimi 169-179 mm simob ustunini, diastolik qon bosimi 100-109 mm simob ustunini tashkil qiladi. Uchinchi bosqichli arterial gipertenziyada sistolik arterial qon bosimi 180 va undan yuqori, diastolik arterial qon bosimi 110 va undan yuqori ko'rsatkichlarni tashkil qiladi. Yana shunaqa arterial gipertenziyada tur farqlanadiki, bunda faqatgina sistolik arterial qon bosimining oshishi bilan xarakterlanadi. Buni alohida sistolik arterial gipertenziya deb nomlanadi. Bunda diastolik arterial qon bosimi oshishi kuzatilmaydi. Ma'ruzaning dalillarini shundan ko'rsatib o'tishimiz kerakki, arterial gipertenziya vaqtida davo choralari ko'rilmasa, hayot uchun xavfli hisoblangan insult, yurak ishemik kasalligi, yurak yetishmovchilik kabi xavfli holatlarni xavf omili hisoblanadi. Agar arterial gipertenziyali bemorni vaqtida 3 yil davomida adekvat gipertenziya terapiya o'tkazilmasa, 3 yil ichida 50% bemorlarda yurak yetishmovchiligiga, 40% bemorlarda o'tkir insultga va 25% holatlarda miokard infarktiga olib kelishi mumkin. Arterial gipertenziyaning tarqalganlik darajasini ko'rib chiqadigan bo'lsak, Rossiya Federatsiyasida bu kasallik aholi o'rtasida 40% aholi o'rtasida tarqalganini ko'rishimiz mumkin. Bizning respublikamizda aholi o'rtasida 25% bu arterial gipertenziyaning tarqalishini ko'rishimiz mumkin. Bu degani O'zbekiston aholisi 34 million tashkil qiladigan bo'lsa, taxminan 8,5 million kishi arterial gipertenziyadan kasallanadi. Achinarlisi shundan iboratki, shu bemorlardan bor yo'q 40%igina o'z kasalligi haqida biladi yoki bo'lmasa o'z kasalligi haqida dori preparatlar qabul qiladi. Shuning uchun bu ko'rsatkich nima degani? Bu ko'rsatkich shuni anglatadiki, 8,5 million aholidan bor yo'g'i 3 million 200 ming aholi o'z kasalligidan xabardor. Qolgan 5 million 400 ming aholi o'z kasalligidan xabardor emas. Shuning uchun davolash samaradorligi bizning respublikamizda bor yo'g'i 6% tashkil qiladi. Bu degani nimani anglatadi? Ya'ni
kasallarning bor yo'g'i 425 ming aholigina adekvat gepatitiz terapiya oladi. Endi kasallikni boshqa rivojlangan mamlakatlar miqyosida ko'rib chiqadigan bo'lsak, mamlakat qanchalik rivojlangan bo'lsa, arterial gipertenziya shuncha aholi ko'p, o'rtasi ko'p uchrashini kuzatishimiz mumkin. Masalan, Germaniya mamlakatida aholining deyarli 55%da yuqori qon bosimi aniqlanadi. Yoki Finlandiyada bu ko'rsatkich 50%ni tashkil qilsa, Ispaniyada 45%ni tashkil qiladi. Amerika Qo'shma Shtatlarida kasallanish ko'rsatkichi deyarli bizga yaqin, taxminan 30%ni tashkil qiladi. Endi davolanish ko'rsatkichini ko'radigan bo'lsak, eng yaxshi davolanish ko'rsatkichi bu Amerika Qo'shma Shtatlarida, ya'ni 50%dan ortiq bemorlar samarador doimiy gipertenziya terapiya bilan ta'minlangan. Masalan, boshqa Yevropa mamlakatlarida o'rtacha davolanish samaradorligi 30%ni tashkil qiladi. Achinarli shundan iboratki, bizda arterial gipertenziya davolanish samaradorligi bor yo'g'i 5%ni tashkil qiladi. Nima uchun davolash o'tkazishimiz kerak? Davolash o'tkazish zarurligini shu slayd orqali tushuntirish mumkin. Agarda biz sistolik arterial qon bosimini bor yo'g'i 2 mm smobusiga turg'un tushiradigan bo'lsak, yurak qon tomir asoratlari rivojlanish xavfini 10%ga kamaytirgan bo'lar ekanmiz. Xususan, yurak ishemik kasalligidan o'lim xavfi 7%ga kamayar ekan, insultdan o'lim xavfi 10%ga kamayishini kuzatishimiz mumkin ekan. Bu qachonki 2 mm tushunsak, tasavvur qiling, agar 20 mm smobusiga turg'un tushiradigan bo'lsak, yurak ishemik kasalligidan o'lim foizi bor yo'q 0.7%, insultdan bor yo'q 1%ni tashkil qilishi mumkin. Bu ko'rsatadiki, gipertenziya terapiyasining qanchalik ahamiyatga ega ekanligini. Yuqorida aytib o'tdim, arterial gipertenziya ikki guruhga. Bu gipertoniya kasalligi yoki essensial gipertenziya, bu hamma arterial gipertenziyaning 66-70% tashkil qiladi. Ikkinchi guruh bu simptomatik arterial gipertenziya. Bu arterial gipertenziyani hammasini 30-35% tashkil qiladi. Simptomatik arterial gipertenziyani 100% deb oladigan bo'lsak, achinarli shundan iboratki, shundan 70% sababi bu buyrakning parenximatoz kasalligi, ya'ni surunkali glomerulonefrit va pielonefritdan iborat. O'zi bilamizki, bu kasalliklar oxiri borib surunkali buyrak yetishmovchiligiga sabab bo'ladi. Bu kasalliklarda rivojlangan arterial gipertenziya faqat gipertenziya dori vositalari bilan davolanadi, albatta bular bilan terapevtlar shug'ullanadi. Bizda to'xtalib o'tadigan simptomatik arterial gipertenziya eng ko'p uchraydigani bu vazalar gipertenziya 20%ni tashkil qiladi va bundan tashqari endokrin kasalliklarda yuzaga keladigan arterial gipertenziya taxminan 10%ni tashkil qiladi va bundan tashqari aorta karotasiyasi, markaziy nerv tizimidagi kasalliklari va urologik kirurgik kasalliklarda ham simptomatik arterial gipertenziyani kuzatishimiz mumkin. Kirurgiya bog'liq bo'lgan simptomatik arterial gipertenziya to'g'risida alohida to'xtalib o'tamiz. Bularda eng ko'p tarqalgani vazorenal gipertenziya yoki bo'lmasam renovaskulyar kasallik hisoblanadi. Bu simptomatik arterial gipertenziyalarning 20%ni tashkil qiladi. Vazorenal gipertenziyani etiologiyasi keladigan bo'lsak, asosiy sababchi kasallik bu ateroskleroz hisoblanadi. Taxminan 60-80% etiologiyasini tashkil qiladi. Bundan tashqari, tug'ma kasallik, fibromushak displaziyasi 10-30% holatlar sababchi bo'lsa, non-specific aorta artrit yoki takayasi kasalligi 10% hollarda, ekstravazal kompressiya 2-3% holatlarda renovaskular kasallikning sababchisi bo'lishi mumkin. Renovaskular kasallik deganda nima tushunamiz? Buki, buyrak arteriyalarining sinatik torayishi hisobiga qon bosimining ko'tarilishiga biz aytamiz renovaskular kasallik yoki vazorenal gipertenziya deb aytiladi. Vazorenal gipertenziyada buyrak arteriyalarining shikastlanish xarakteriga ko'ra har xil nazarlarda morfologik jihatdan har xil shikastlanishni ko'rishimiz mumkin. Masalan, aterosklerozda asosan buyrak arteriyalarining intima qavati shikastlanadi. Ko'pincha arteriyaning boshlang'ich qismi shikastlanish bilan xarakterlanadi.
Kübira muşak gripler diye bu tuğma kasallık bulup asosan artıyan orada muşak kavatının şikastlaşmına karakterler. Bunu öz nabatı üçkül forması, fokal, multifokal ve tubüler formalar farklanır. Bunda köpünce torayken joylar, anirizm uçurayken joylar bilen anlaşılıp gelir. Nospisilik aorta arteriyette yürek arteriyesinin yani hamı devarı şikastlanışımdan karakterlenir. Şunun için nospisilik aorta arteriyette stenoz karakteri köpünce tubüler karakteri ege bulur. Ekstravazal kampriyes yani asosiy sabırlardan biri bu 90-95% sabırlardan biri bu diyafragmanın medial ayakçası hesaplanadı. Ve kendilerken halatlarda yürek arteriyesine yakın cöyleşken organ ısmaları ya ki olmasam yer tübülerin katılaşı hem yürek arteriyesini taşık tonundan gezip bazılarında hipertenziyaga sebep oluşu mümkün. Bazılarının hipertenin patogenezini görüp çıkartıyan olsak asosiy sebep bu yürek arterinin torayışı. Yürek arterinin torayışı hesabıyla yürek kan barışı tabii ravishda kamayadi. Qachon ki biz aytamiz gemodinamik ahamiyatli stenozdir, bu 70% dan ortiq stenozda yürek kan barışı tezalli darajada kamayadi. Buni natijasida yürek parenximasida gipoksiya rivojlanadi. Buni hisobiga yuksak glomerular apparatdan renin moddasini ishlab chiqarishi ko'payadi. Bizda bilamizki, renin bu qondagi angiotensin 1ni angiotensinga aylantiruvchi ferment hisoblanadi. Natijada angiotensin 2 fermenti bu organizmdagi eng kuchli tomir toraytiruvchi, ya'ni vazokonstriktor modda hisoblanadi. Shuning hisobiga bemorlarda qon bosimini ko'tarish kuzatiladi va qon bosimini turg'un ko'tarilishi natijasida miyadagi o'zgarishlar, nerv sistemasidagi o'zgarishlar va yurakdagi o'zgarishlar kelib chiqishini tushunishimiz mumkin. Renovaskular kasallikni diagnostika qiladigan bo'lsak, asosiy diagnostika usullari bu instrumental tekshiruv usullari hisoblanadi. Bu usullardan eng ko'p tarqalgani screening usuli hisoblangan usul bu ultratovush tekshiruv hisoblanadi. Ultratovush yordamida yurak arteriyasini morfologik xususiyati, qulashgan holatiga baho berishimiz mumkin. Keyingi tekshiruv usuli albatta bu yurak arteriyasini dupleks skanerlash. Bular dupleks skanerlash yordamida yurak arteriyasi intima holatini, agar o'tdagi aterosklerotik bilakchani holatini, gamogenligini va yurak arteriyasidagi qon oqim tezligiga qarab qanchalik stenoz darajasini aniqlashimiz mumkin bo'ladi. Yurak parenximasining funksiyasiga baho berish uchun albatta buyraklar sintigrafiyasidan foydalanamiz. Buyraklar sintigrafiyasi natijasiga qarab shikastlangan buyrakda qanchalik ajratish eksikator funksiya buzilganligini ko'rish mumkin bo'ladi. Keyingi eng informativ usullardan biri albatta bu multispektral kompyuter tomografiya hisoblanadi. Biz bilamiz, bu usulning informativligi 97-99% tashkil qiladi. Bu usul yordamida yurak arteriyalarini uch o'lchamdagi rekonstruksiyadan olishimiz mumkin va bu yordamida yurak arteriyasi stenoz darajasini, stenoz davomiyligini va yurak parenximasini morfologik holatiga baho berishimiz mumkin. Slaydimizda ko'rishimiz mumkin, yurak ikkala yurak arteriyasidagi 70-80% stenozni ko'rishimiz mumkin. Albatta, multispektral kompyuter tomografiya o'tkazishga qarshi kurashlar ham mavjudki, ba'zi holatda bizni qo'llashimizga xalaqit beradi. Bu ko'rsatkichlar: birinchisi, bemorda yod preparatiga allergiya holati mavjudligi; ikkinchisi, bemordagi uremiya holati, ya'ni mochevina va kreatin miqdori yuqoriligi va homilador holati bu tekshiruv usulidan voz kechishimizga majbur qiladi. Bunday holatlarda biz magnit rezonans angiografiyadan foydalanishimiz mumkin. Magnit rezonans angiografiyani ham informativligi deyarli teng 97-99% tashkil qiladi va bu tekshiruv yordamida ham buyrak arteriyasi to'g'risidagi hamma ma'lumotlarni olishimiz mumkin. Ya'ni buyrak arteriyasining torayish darajasi, torayish davomiyligi, yo'nalishi, buyrak parenximasining holati, aortaning holati haqida to'liq ma'lumot olishimiz mumkin.
slaytimizda ko'rishingiz mumkin. Ikkala tomonda ham qo'sh buyrakda qo'shimcha arteriyalar aniqlanadi. Bundan tashqari buyrakning ikkala asosiy arteriyasida taxminan 85-90% kritik stenozni ko'rishingiz mumkin. Albatta, magnit rezonans tomografiyani magnit rezonans angiografiyaga ham qarshi qurilmalar paydo bo'lishi mumkin. Bu albatta organizmda metal jismlarning bo'lishi bu tekshiruvni o'tkazishga moneli qilishi mumkin. Albatta, bu metal jismda katta hajmdagi metal jismlar yoki bo'lmasa yurak ritmini boshqaruvchi sun'iy apparatlar bo'lishi mumkin. Keyingi bir tekshiruv usuli bu invaziv usul, rentgen kontrast angiografiya usuli hisoblanadi. Albatta, bu tekshiruvni o'tkazish uchun son arteriya Schillinger usulida kateterizatsiya qilinadi va maxsus kateterni yordamida buyrak arteriyasi selektiv ravishda kontrast moddalar yuborish yo'li bilan bu tekshiruv bajariladi. Bu tekshiruvning informatligi 98-100% tashkil qiladi. Albatta, biz bilamizki, MSKT va MRI paydo bo'lishdan oldin bu buyrak tomirlari patologiyasi aniqlashda oltin standart bo'lib hisoblangan. Hozirgi paytda bu usul yordamida turli xil rentgen endovaskulyar muolajalarini bajarishimiz mumkin. Vazelan gipertin davolanishiga to'xtaladigan bo'lsak, albatta kanserist davo qon bosimining kanserist davosiga to'xtalib o'tmaymiz. Qon arterial gipertin gipotensiv davosini bizda terapiya kurslarida to'liqcha o'rganib chiqamiz. Bizda hozir harakat qilamiz. Vazelanal gipertinning xirurg davosini davosiga to'xtalib o'tishga. Vazelan gipertinning xirurg davosini boshlanishi oldingi asrning o'rtalariga kelib taqaladi. Oldingi asrning o'rtalarigacha vazelan gipertenziyaning yagona davosi bu nefrektomiya hisoblangan. Chunki u vaqtlarda rekonstruksiya amaliyot haqida gap ham bo'lishi mumkin emas edi. Birinchi marta vazelan gipertenziya bo'yicha nefrektomiya 1938-yilda Red Better tomonidan bajarilgan. Birinchi buyrak arteriyasi rekonstruktiv amaliyot o'tgan asrning 50-yillarida simmetrik tomonidan bajarilgan. Sobiq sho'rolar mamlakatida birinchi bo'lib buyrak arteriyasi rekonstruktiv operatsiyasi 1960-yilda Petrovsk tomonidan bajarilgan. Birinchi bifurkatsion aorta buyrak shuntlash amaliyoti 1965-yilda Anatoliy Vladimirovich Pokrovsk tomonidan bajarilgan. Sobiq Sho'rolar mamlakatida birinchi marta transaortal endarterektomiya 1969-yilda Knyazev tomonidan taklif qilingan. Bilamizki, buyrak arteriyalari qorin o'rta boshida joylashgan. Albatta, ochiq amaliyotlar o'tkazish uchun bizga shu amaliyotni samaradorligini ta'minlash uchun shu buyrak arteriyalariga boradigan yaxshi yo'lni tanlashimiz kerak. Buyrak arteriyaga boradigan ikkita asosiy yo'l farqlanadi. Bu birinchi yo'l qorin pardadan tashqari yo'l, ikkinchisi qorin parda orqali. Qorin pardadan tashqari yo'l o'z navbatida bo'linadi: torakofrenolumbotomiya yoki frenolumbotomiya. Torakofrenolumbotomiya bu 9-chi qovurg'alar orasidan bajarilsa, frenolumbotomiya bu 10-chi qovurg'alar oralig'idan bajariladi. Ikkinchi yo'l bu qorin parda orqali. Bu yo'l ta'minlanadi yoki bo'ylama laparotomiya yoki ko'ndalang laparotomiya orqali. Endi qaysi usulni tanlashib, bu albatta xirurgiya maktabini o'zining yo'nalishiga bog'liq. Masalan, misol keltiradigan bo'lsak, Toshkent tibbiyot akademiyasining 2-chi klinikasi bazasida fakultet xirurgiya kafedrasida buyrak rekonstruksiyasida faqatgina qorin pardadan tashqari yo'llardan foydalanilgan bo'lsa, xirurgiya markazi qon tomir bo'limida faqatgina qorin parda yo'llardan foydalaniladi. Albatta, qorin pardan tashqari, qorin parda orqali yo'llar ham bular juda ham travmatik yo'llar hisoblanadi. Bundan tashqari, buyrak arteriyasi rekonstruksiyasi o'zi ham katta hajmdagi amaliyot hisoblanadi. Buyrak arteriyasi zararlanish tipiga qarab quyidagi amaliyot turlarini biz ajratishimiz mumkin. Birinchisi endarterektomiya, qachonki
lokal atelestetik davranışlarda kolaşım mümkün buranın bu operatörü. İkinci operatörü bu reimplantasyon. Bu operatörü yürek arteri boşlanış kısmında kısa davranış bölgende yine bacarılır. İkinci operatörü elbette bu yürek arterinin şuntlaş yok protezlaş ameliyatı. Bu ameliyatın türlü anatomi varyantı davranışlarda kolaşım mümkün. Köpünce yürek arterilerinin davomli davranışlarda bu ameliyat yaxşı samara verir. Endi har bir nazologiya bo'yicha qaysi amaliyot bajarishni ko'rib chiqadigan bo'lsak, ateroskleroz kasalligida biz bilamizki, ateroskleroz int va shikastlanish kuzatiladi. Ko'pincha yurak arteriyasining boshlanish qismi shikastlanadi. Shuning uchun ateroskleroz tanlov operatsiyasi bu aorta orqali endarterektomiya hisoblanadi. Endi ateroskleroz hisobiga davomli stenozlarda esa albatta shuntlash amaliyotini ham qo'llash mumkin bo'ladi. Keyin kasalligimiz tug'ma kasalligi fibromuskular displaziya deb biz bilamiz. 3 xil formati farqlanadi. Qachonki fokal formasi, ya'ni segmental formasida operatsiya tanlovi bo'lib, reimplantatsiya hisoblanadi. Ya'ni yurak arteriyasi shikastlangan qismdan kesib olib, aortaning boshqa qismiga reimplantatsiya qilishi bilan bu operatsiya davolanadi. Keyingi multifokal turida esa shuntlash amaliyoti bu tanlov turi hisoblanadi. Qachonki tubular turida arteriya shikastlanish davomli uzun bo'ladigan bo'lsa, albatta protezlash amaliyoti bu yerda katta samara beradigan operatsiya turlaridan hisoblanadi. Keyin kasalligimiz Takayasu kasalligida biz bilamiz, shikastlanish tubular xarakteriga, davomiy xarakteriga ega bo'ladi. Bu kasallikda tanlov operatsiyasi albatta yurak arteriyasini protezlash hisoblanadi. Albatta protezlashda autovenadan yoki sintetik materialdan foydalanish mumkin bo'ladi. Endi sababidan qat'iy nazar multifokal yurak arteriyasining multifokal zararlanishlarida albatta protezlash yoki autovenal yoki sun'iy protez yordamida protezlash amaliyotini bajarganimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Chunki bu shikastlanishlarda arteriyaning ko'p qismi zararlanishiga olib keladi. Shuning uchun shu arteriya qismini kesib tashlab o'rniga autovena yoki sun'iy protez qo'yish bu maqsadga muvofiq hisoblanadi. Albatta, aytib o'tilgan davomli muolajalar deyarli tarixiy ahamiyatga ega. Chunki bu operatsiyalar aytib o'tdik, juda ham hajmli operatsiyalar. Hatto endi tarixiy narkoz ostida o'tkaziladi va hozirgi paytda yangi usullar paydo bo'lishi oqibatda deyarli hozirgi paytda qo'llanilmaydi. Hozirgi paytda tanlov usuli bo'lib endovaskulyar davo hisoblanadi. Ya'ni yurak arteriyasini endovaskulyar usullar bilan yoki dilatatsiya qilish yoki stentlash amaliyoti hozirgi paytda deyarli 97-98% hollarda bajariladi. Bor yo'g'i 1-2% hollardagina biz ochiq usullarga murojaat qilishimiz mumkin. Endovaskulyar davoni evolyutsiyasini ko'radigan bo'lsak, birinchi marta dunyoda yurak arteriyasining dilatatsiyasi Grundtvig tomonidan 1978-yilda bajarilgan. Sobiq Sovet Ittifoqida birinchi marta yurak arteriyalarining rentgen endovaskulyar dilatatsiyasi esa 1981-yilda Rapkin tomonidan bajarilgan. Shu olim tomonidan 1986-yilda birinchi marta yurak arteriyalarini stentlash amaliyoti bajarilgan. Bu slaydda ko'rishimiz mumkin, birinchi usul bu angioplastika, ya'ni yurak arteriyasining turagan qismini kengaytirish usuli. Albatta bu angiograf apparati yordamida maxsus rentgen operatsion xonada bajariladi. Albatta Schillinger usulida son arteriyasi kateterlanib, maxsus kateterlar yordamida shikastlangan buyrak arteriyasi selektiv kateterlanadi va maxsus balon yordamida kengaytirib, stenoz bartaraf etiladi. Hozirgi paytda bu usul faqatgina tug'ma kasallik fibromushak displaziyasidagina o'z ahamiyatini yo'qotgani yo'q. Boshqa atrofik kasalliklarda bu usul deyarli hozir qo'llanilmaydi. Ikkinchi ishonchli usullardan biri albatta bu
Yürek arterinin stentlerden ibaret. Yürek arterinin stentler kuadriplettir. Yürek arter şikayetleri ise diğer 98 boyutlarda kullanılırdı. Slide'de görüşürüz mümkün. 10 çap yürek arterisinde kritik stent oldu. Ve çap yürek arterisinde stent koştan kengi hala. Teknik samaradolu diğerli 97-98 boyutunu teşekkür ederim. Simptomatik arter hipertiyazının kengi sahiplerden biri bu katta bir grup bu yürek üstü bezi keserlikleri. Mesela bilemiz ki yürek üstü bezi bu endokrin organ hesaplanır. Karın orta boşluğunda bu yürekli yukarı kısım kutbada yerleşken bel hesaplanır. Normalde belin ölçemi 5 gram geçe keletken bez bulup bez küçükine buluştan katı nazar yüze katta fonksiyonu bacarır. Bez öz labıda ilk kısımdan ibaret bu yürek üstü bezinin postlağı kısmı ve ikinci yürek üstü bezinin bağız kısmı. Yürek üstü bezinin postlağı kısmı öz labıda üç kısmı bölünür. Yürek üstü bezinin postlağı kısmında glikokortikoid garmonlar, mineralokortikoid garmonlar, estrogen garmonlar işlem çıkarırlar. Yürek üstü bezi miye kısmında ise albatta bu miye kısmında ise potihalamiller işlem çıkarırlar. Bu grup garmonları bize bilemiz ki adrenalin, noradrenalin ve dopamin garmonları kırar. Yürek üstü bezinin kon bilan tamlashini ko'radigan bo'lsak, yurak usti bezi 3 ta arteriya bilan qon bilan tamlanadi. Bu yuqori yurak usti bezi arteriyasi, diafragma arteriyasidan, o'rta yurak usti bezi arteriyasi to'g'ridan-to'g'ri aortadan va pastki yurak usti bezi arteriyasi yurak arteriyasidan tarmoq oladi. Kichkina bo'lishiga qaramasdan, qon aylanishi bilan juda ham yaxshi ta'minlangan organ hisoblanadi. Qon oqib ketishi esa asosiy hisoblangan markaziy vena orqali o'ng tomonda markaziy vena buyrak venasiga kirib quyiladi. Naborot, chap tomonda markaziy vena buyrak venasiga kirib quyiladi. O'ng tomonda esa markaziy o'ng buyrak usti venasi to'g'ridan-to'g'ri pastki kavak venaga kirib quyiladi. Buyrak üstü bezinin diagnostik usullerine toxtalib o'tadigan bo'lsak, bu albatta iki kısımdan bu şart bajarilish kerak bo'lgan usullardan ve qo'shimcha ravishda bajariladigan usullardan iborat. Bajarilishi lozim bo'lgan usullardan bu laboratoriya usullaridan quyidagi garmonlarni aniqlash, insulin tekshiruvlardan eng asosiylaridan biri bu ultratovush tekshiruv va multislice computer tomografiya hisoblanadi. Ultratovush tekshiruvi yurak usti o'smalarini aniqlashda screening usuli hisoblanadi. Bu usul yordamida 1 santimetrdan katta bo'lgan yurak usti bezi o'smalarini aniqlash mumkin. Agar ultratovush tekshiruvida yurak usti bezi o'smasiga shubha tug'ilsa, albatta undan keyin biz keyingi tekshiruv eng asosiy tekshiruv usuli multispektral kompyuter tomografiya bajarishimiz kerak. Bizde aytib o'tdi, bu tekshiruvni informatik deyarli 97-99% tashkil qiladi. Biz slaydimizda ko'rishimiz mumkin, 10 yurak usti bezida hajmli hosil. Bu usul yordamida o'smani o'lchamini, konturlarini, atrofdagi to'qimalarga nisbatan joylashishini, zichligini aniqlab, kerak bo'lsa, bu o'smani xavfli darajasini ham aniqlash imkoniyatimiz bor. Shunga qarab biz oldindan operatsiya hajmini aniqlashimiz mumkin bo'ladi. Keyingi tekshiruv usulimiz bu magnit rezonans tomografiya. Bu tekshiruvni ham yurak usti bezi patologiyasini aniqlashda informatikligi deyarli 98-99% tashkil qiladi. Bu usulda ham yurak usti bezidagi bezini o'smalarini morfologik jihatdan hajm jihatdan, joylash jihatdan to'liq ma'lumot olib, operatsiya hajmini belgilash mumkin. Yana shu usullar mavjudki, yurak usti bezidagi turli xil giperplastik holatlarni aniqlash uchun bizda bajarish mumkin invaziv bo'lgan usul. Bu yurak usti bezi flebografiyasi. Albatta, bu ham Schrödinger usulida son venasini punksiya qilib, maxsus kateter yuborish yo'li bilan bajariladi.
yürek filebreyasının bacarışımız, çap yürek üstübesi de bu ikinci hattan 90-95% falatlarda imkan bulabilen bu ise, 10 yürek üstübesi filebreyasının ikinci hattan bacarışını uzağa olan 30% bacarış mümkün. Çünkü yürek üstübesi, 10 yürek üstübesi markazi venası doğrudan doğru paske kağıt günündeki doğru burçak orkali kuyulganı için kateterleş imkaniyatı güzel ham kem. Şunun için bize yürek üstü flebografiyası deken de kopunca bize çap yürek üstü bezini flebografiyası düşünen. Ama çap yürek üstü görüşürüz mümkün. Slide'da çap yürek üstü bezi flebografiyası. Bunda bana markası yine ve yürek üstü bezini kateterleşkenle anlaşılmış mümkün olaydı. Laboratuvar teşkilatlarda quyidagi gormonlar ve iyonlarni aniqlash katta ahamiyatga ega. Bular AKTK gormoni, kortizol, aldosteron, renin, adrenalin, noradrenalin, natriy va kaliy iyonlari shular jumlasidandir. Yurak usti bezini kasalliklarga alohida to'xtalib o'tadigan bo'lsak, bu birinchisi birlamchi aldosteronizm yoki Kohn sindrom. Bunda yurak üstü postlar kısmındaki osma hesabıge mineralkoidlerin işlep çıkarılışı miktarı aşadı. Xususan aldosteron hormonu köp işlep çıkarılışı neticesinde organizmde kuyudaki simptomlar gelip çıkardı. Bu simptomların şartı da işte üç ülke bölüşümüz mümkün. Bunlar asab uşak simptomları, yürek simptomları ve hipertizle bile bağlı bölgen simptomlar. Asab uşak simptomları ekledi bu uşaklar güçsüzlüğü, uşaklardaki tortuşlar ve parestidiyeler. Yürek simptomları gibi kuyudaki simptomlar kıradı. Poliuriye, nikturiye ve sidikteki aldosteron, kalli miktarının aşını görüşü mümkün. Hipertenziye bile bağlı bu simptomlar bular elbette. Kan basım, aşın, umumi simptomlar bular. Kan barıncı hipertrafiyesi, köz tübüde göz yaşlar, baş aylanış, baş ağırlığı ve şimdi okşaş umumi simptomlardan ibaret bular. Birlamchi aldosteroniz ya'ni qon kasalligida qon bosimi oshishi patogenezini ko'radigan bo'lsak, yurak usti bezidagi o'smada ko'p miqdorda aldosteron ishlab chiqarish hisobiga organizmda ko'p miqdorda natriy iyonlari ushlanib qoladi. Biz bilamizki, natriy iyonlari ushlanib qolishi bu suvni ham ushlanib qolishi degan ma'noni anglatadi. Natijada İki mexanizm boyunca qon bosimi oshishiga sababchi bo'ladi. Birinchi mexanizm bu qon tomir ichida aylanib yuruvchi qon hajmini ortishi hisobiga qon bosimi ko'tarilishi kuzatilsa, ikkinchisi qon tomir devorida ko'proq suyuqlik yig'ilishi hisobiga qon tomir tonusi va periferiya qarshiligi oshishi hisobiga qon bosimi oshishini kuzatish mumkin. Albatta, organizmda natriyning ko'proq ushlanib qolishi navbarot aksincha kaliy iyonini ko'proq chiqarilishiga sabab bo'ladi. Shuning uchun bemorda gipokaliemiya holatini ko'rish mumkin bo'ladi. Ikkinchi yurak usti bezlar keng tarqalgan yurak usti bez kasalliklaridan biri bu feoxramocitoma deyiladi. Feoxramocitoma yurak usti bezi mag'iz qismi xromofin hujayralaridan shakllanadigan xofli kamdan-kam holatlarda va ko'p holatlarda xofsiz o'sma hisoblanadi. Feoxramocitoma qon bosimi ko'tarilishida xarakterli xususiyatlardan biri ko'pincha arterial gipertoniya bu turda krizli kechilgan xarakterlanadi. Ya'ni ma'lum vaqtda arterial qon bosimi birdaniga ko'tarilishi va birdaniga tushishi kuzatiladi. Boshqa hollarda bemorlarda arterial qon bosimi ko'tarilishi bezovta qilmasligi mumkin. Shuning uchun kriz holatlarda quyidagi umumiy simptomlar bezovta qiladi. Bemorda juda ham qattiq bezovtalanish, sovuq ter chiqishi, qo'rquv hissi, ko'z qorachig'ining kengayishi, bosh og'rig'i, bosh aylanishi, beldagi og'riq, hansirash, ko'ngil aynash, qusish, yurak urib ketishi, shunga o'xshash umumiy simptomlar bilan kriz ifodalanadi. Bundan tashqari, yurak usti bezi mag'iz qismidagi o'sma hujayralari qanaqa gormon ko'proq ishlab chiqarishiga qarab klinika bir-biridan farqlanishi mumkin. Agar o'sma hujayrasi ko'proq adrenalin ishlab chiqaradigan bo'lsa, klinik jihatdan sistolik qon bosimi oshishi,
modal maşinin buzilishi, tahkikardiya, qaltiroq bosishi, asosiy almashinuv kuchayishi, giperglikemiya bilan xarakterlangan bo'lsa, agar o'sma hujayralari ko'proq noradrenalin moddasini ishlab chiqarsa, bunda aksincha diastolik qon bosimi oshishi, bradikardiya, sinekardiya xurujlari va ko'z tubidagi o'zgarishlarni ko'rishimiz mumkin. Bexarmatomi bu katta hajmdagi o'smalar hisoblanadi. O'rtacha 5 santimetrdan 15 santimetrcha bo'lgan o'smalar bo'lishi mumkin. Slaydimizdagi misolda katta hajmdagi 10 buyrak usti bezida chiqqan o'smani ko'rishimiz mumkin. Buni angiografiya qilib ko'rganimizda, ya'ni aorta nefrovadografiyada ko'rishimiz mumkin. Ko'p tomirli hosilar ko'rishimiz mumkin. Bu hosila shunchalik kattaligidan 10 buyrak usti bezini pastga siljitgan. Albatta bu bemor bizning klinikamizda operatsiya qilingan, ko'rishimiz mumkin. Operatsiya qilib olib tashlangan makroperitoneal holati, ya'ni buyrak usti mag'iz qismidan chiqqan feyxromastoma o'smasi taxminan o'lchami 15-12 cm tashkil qiladi. Keyingi kasallik ichingi Cushing sindromi. Bu kasallikda ham asosan buyrak usti bezini postloq qismida joylashgan, postloq qismining gipertrofiyasi yoki postloq qismida joylashgan adenoma yoki bo'lmasa adenokartikal rak ichingi Cushing sindromini kelib chiqish sabab bo'lishi mumkin. Ichingi Cushing sindromi organizmda glukokortikoidlar miqdorining oshib ketishi bilan xarakterlanadi. Va shu glukokortikoidlar miqdorining oshib ketishi natijasida ichingi Cushing sindromi quyidagi simptomlar bilan xarakterlanadi. Bemorlarda 90% semirish kuzatiladi. Ayollarda menstruatsiya siklining buzilishi yoki amenoreya darajasiga borishi mumkin. Bu ichingi Cushing kasalligida arterial qon bosimi kechib stabil kechadi, ya'ni krizlar kuzatilmaydi. Laboratoriya tekshiruvlarida giperglikemiya holati, glyukozuriya holati, gipernatremiya, gipokalemiya, giperxolesterinemiya va qonda kalsiy fosfor ionlarining kamayishini ko'rishimiz mumkin. Kalsiy va fosfor ionlarining kamayishi hisobiga ko'pincha suyaklarda osteoporozlar kuzatiladi. Shuning uchun bu bemorlar ko'pincha patologik sinishlar bo'ladi. Bu birinchidan osteoporoz hisobiga bo'lsa, ikkinchidan tana vazni oshishi hisobiga ko'pgina hollarda patologik sinishlarni kuzatishimiz mumkin. Bundan tashqari, buyrakni ajratish va konsentratsion xususiyatlarini buzilishi ham bu kasallikda aniqlashimiz mumkin bo'ladi. Endi ko'radigan bo'lsak, buyrak usti bezi kasalliklarida asosiy sababi bular gipertrofiya, giperplaziya asosan xavfli hosil o'smalar ekan. Albatta, bu hajmli hosillar davosi faqat bitta, asosan bu xirurg davodan iborat. Bu kasalliklarni konsert davosi bo'lishi mumkin emas. Organizmda o'sma bormi, buni xirurgiya qoidasi bo'yicha olinishi shart. Yurak usti bezining xirurg davosi o'z navbatida ikkita katta guruhga bo'linadi. Bu ochiq usulda operatsiya, ya'ni ochiq usulda bezni o'sma bilan birga olib tashlash, ya'ni ochiq usulda adenoektomiya, ikkinchi katta guruh bu endoskopik adenoektomiyadan iborat. Ochiq usuldagi xirurgiyani evolyutsiyasini ko'radigan bo'lsak, birinchi marta katta hajmli buyrak usti bezi o'smasi 1889-yilda Torinton tomonidan olib tashlangan. 1912-yilda Fyodorov tomonidan buyrak o'smasi buyrak usti beziga o'sib kirgan bemorda adenoektomiya amaliyoti bajarilgan. Birinchi marta maqsadli ravishda adenoektomiya 1920-yilda Burning tomonidan bajarilgan. Albatta, biz yuqorida aytib o'tdik, buyrak usti bezi qorin orti bo'shlig'ida joylashadi. Ya'ni buyrak usti bezi bilan buyrak arteriyasidan joylashgan joyi deyarli bir xil. Shuning uchun buyrak usti bezida bajariladigan ochiq operatsiyaga borish yo'li ham ikkita katta yo'l farqlanadi. Bu birinchi yo'l qorin pardadan tashqari yo'l, bu torakofrenal lumbotomiya 9-chi qo'rg'a olib, frenal lumbotomiya 10-chi qo'rg'alar aro oraliq bo'ylab yoki bo'lmasam
Korun parda orkali bacarazge yollar. Bunlar boylama laparotomiye, yok kundalan laparotomiye kalıp büyürek patologiyasge barışılı mümkün. Bak, operasyon devam ettirişi mümkün. Bana bu slaytta koşulu mümkün. Bu yok ki bu laparotomiye, yok bu lumbotomiye olsun. Albatta kesme ölçemi en kamı da 35-40 santimetre taşıklar. Bana ameliyattan ki çantaklı koşulu mümkün. Tahminen 35 santimetre. Büyük üstübesinin çukurda joylaşışı, büyük üstübesinin üstü bezgi barış yollarının kıyılığı sahibi yürek üstü bezi kirurgisi 1900 yılında başlangıç olsa tahminen 90 yıl içinde yürek üstü bezi kirurgisi rojlanmadı. Çünkü bu operasyon cüde köpten köp asaratla kuzatılgan için bu operasyonla köp çilek şubulancı okulamadı. Bundan başka yürek üstü bezi patologiyasını şu payet geçe anıklaş cüde kıyın bulgan. Çünkü yürek üstü bezini vizyalizasyon metrede hal işlep çıkarılmaya geldi. Ötken asrın 90 yılları etkili MSKT ve magnet rezonans tomografiyanın yaratılışı buyrak üstü bezi patologiyası anıklanıştı. Revolüsyon boldu desek adaşmagan bolam. Şular neticesi buyrak üstü bezi patologiyasının anıklanış derecesi keskin ravişte açtı. Bak koşumça ravişte 1992 yılda bacarılgen, yoluya koyulgen laparoskopik adenoektomiye bu yürek üstü bezi kirurgiyası da geometrik ravişte operasyon hacminin aşağı yap geldi. Yani 90-100 yılda bacarılgan operasyonlar sonu ahirgi 20-30 yılda bacarılgan operasyondan kamligini görüşürüz mümkün bolar. Yani de laparoskopik adenoektomiyanı bize evaluasyonu ekledim bulsak laparoskopik adenoektomiye 1. Mart'ta dünyada 1992 yılda Gagner tomonidan bajarilgan. Albatta bu operatsiya transabdominal yo'l bilan bajarilgan. Rossiyada esa bu operatsiya 1 martda 1996 yilda Gemelyanov tomonidan bajarilgan. Bizning respublikamizda 1 martda laparoskopik adrenal ektomiya 2009 yil iyun oyida Toshkent tibbiyot akademiyasining 1 soliq fakultet va gastro xirurgiya bazasida Shavkat Ibragimovich boshchiligida bajarilgan. Hozirgacha 10 yil ichida bu klinikada 500 ga yaqin endoskopik adenoektomiya amaliyoti bajarilgan. Endoskopik adenoektomiyaning quyidagi yo'llari farqlanadi. Bular yollama transabdominal yo'l, oldingi transabdominal yo'l, transabdominal yo'l head access bilan, yollama retroperitoneal yo'l va oxirgisi orqa retroperitoneal kabi yo'llar farqlanadi. Eng ko'p tarqalgan yo'l bu transabdominal, ya'ni yollama transabdominal yo'l hisoblanadi. Bajarilgan adenoektomiyalar deyarli 50-55 foizi shu yo'l orqali bajarilgan. Yollama transabdominal adenoektomiya bajarishda bemorning holatini ko'rish mumkin. Bemor qarama-qarshi tomonga yonboshlagan holatda operator stolga yotqiziladi. Bu slaydda ko'rish mumkin. Operator bajarish uchun trakarlar qovurg'a yoyi bo'ylab 4 ta trakar kiritiladi bu operatsiyani bajarishimiz uchun. Mana ko'rish mumkin. Bajarilgan transabdominal yo'l bilan bajarilgan operatsiyadan keyin kesma holati. Agar biz qo'shib chiqadigan bo'lsa maksimum 2-3 santimetr kesma. Ayniqsa bu operatsiya semizlik bilan kasallangan bemorlarda juda katta ahamiyatga ega. Chunki tasavvur qiling, shu semizlikda bajarilgan 40-50 santimetrlik kesmani bitishi. Bu kesmani bitishi albatta hech qanaqa asoratlarsiz, hech qanaqa chiroy hosil bo'lishsiz bitadi. Mana bu laparoskopik adenoektomiyaning afzalligi. Ikkinchi yangi tavsiya etilgan va ko'p qo'llanadigan bu adenoektomiya yo'li bu retroperitoneal yo'l. Bunda bemor yani orqa retroskopik yo'lda bemor operatsiya stoliga chalqanch qorin bilan yotqiziladi va slaydga e'tibor berishingiz mumkin. Operatsiya bajarishda trakarlarning holati va operatsiyadan keyingi holat. Bel sohasida 1-2 santimetrli va qolgan 2-1 santimetrli kesmalar.
Yani hoca ikide bir tane kesmelerini ve çıkışını hocada ham yok. Görüşün mümkün ameliyattan keyin bir oydan keyin ki holat diğerli kesmeler sezilmeydi, korunmaydı hoca. Yani sol işleri diyen bursa açı usuldaki Adana ikitamiyeden keyingi bir yıldan keyingi çandı holatı bilen çalıştırışız mümkün. 30-35 santimetre çandı ameliyattan keyin rojlengen ameliyattan keyin çoranı görüşen. Elbette şu slide bilen laparoskopik adalet kançeri ahmetliğinin tasavvuru kılışı mümkün olalı. Bana umumlaştırgan holatda video endoskopik adalektomiyanın ahamiyatını kursatıp ölçülü mümkün. Birinciden, ameliyattan keyin oruq sindromun diğerli yokligi. İkinciden, ameliyattan keyin katli yatak rejimi şart emas. Bemor kasalxonada uzoq yotmasligi, yani bor yo'q 3-4 kun stasionar holatda davolanadi. Ameliyattan keyingi cho'ralar kelib chiqishi juda ham kam. Bilamizki, endoskopiyada 8 martagacha qotillashib ko'rsatiladi. Shuni hisobiga operatsiya vaqtida asorat bo'lish ehtimolligi juda ham minimallashtirilgan. Albatta, bu juda katta kosmetik effekt, bu video endoskopik adalektomiyaning ustuvor yo'nalishlaridan biri hisoblanadi. Qachonki buyrak usti bezida patologiya, ya'ni o'smalar yoki giperplaziya 1 santimetrcha bo'lgan holatlarda endovaskular usullardan foydalanish mumkin. Qaysi maqsadda? Ya'ni arterial gipertoniyani korreksiya qilish maqsadida. Quyidagi endovaskular usullar farqlanadi. Bu buyrak usti bezi markaziy venasini elektrokoagulyatsiyasi. İkinci usul buyrak usti bezi markaziy venasini maxsus dori vositalari bilan okluziyasi bu bo'lishi mumkin. 3% trombor va 3-chi usul bu qo'shma usul. Buyrak usti bezi markaziy venasiga okluziya chaqirish dorilar yuboriladi, qo'shimcha ravishda elektrokoagulyatsiya qilinish bilan bu usul mustahkamlanadi. Bu usul yordamida 80-85% holatlarda gipertenziv effektga erishishimiz mumkin bo'ladi. Slaydga e'tibor berishingiz mumkin. Mana chap buyrak usti bezi flebografiyasi va chap buyrak usti bezi elektrokoagulyatsiya qilishdan keyingi holat. Keyingi simptomatik arterial gipertenziyaning sabablaridan biri bu tug'ma tomir anomaliyasi, ya'ni aorta karaktasiyasi. Aorta karaktasiyasi xarakterlanadi aortaning pastga tushuvchi qismida to'liq yoki noto'liq belgilish hosil bo'lishi bilan xarakterlanadi. Albatta, bu morfologik buzilish bolani ona qorinda rivojlanish paytida yuzaga keladi va bola tug'ilgandan keyin klinik jihatdan namoyon bo'ladi. Albatta, klinik jihatdan namoyon bo'lish darajasi bu karaktasiya darajasiga bog'liq. Ya'ni karaktasiya to'liqmi yoki to'liqmas. Agar karaktasiya darajasini to'liq bo'lmagan holatlarda stenoz darajasi har xil bo'lishi mumkin. Shunga qarab klinika kimdadir ertaroq, kimdadir kechroq rivojlanishi mumkin. Aorta karaktasiyasida ko'rib turibmizki, aortaning pastki tushuvchi qismida to'siq, ya'ni aorta shu to'siqdan pastki qismida qon o'tishi buzilgan. Qaysi yo'llar bilan bu kompensatsiya qilinadi? Agar biz bilamizki, past qismlarda qon o'tmaydigan bo'lsa, albatta past qismlar rivojlanmasligi yoki past qismlarda oyoqlarning gangrena sabab bo'lishi mumkin. Bu tug'ma patologiya bo'lganligi uchun, bu jarayon sekin-asta rivojlangani uchun quyidagi kompensatsiya mexanizmlari rivojlanadi. Ya'ni tananing past qismi asosan aortadan chiquvchi qovurg'alar orqali o'tgan anastomozlar orqali qon bilan ta'minlanadi. Aorta karaktasiyasida morfologik xususiy joylashgan joyiga qarab quyidagi klinik sindromlar kelib chiqishi mumkin. Bu kasallikda eng asosiy bu simptom qo'llarda arterial qon bosimi baland bo'lishi. Ya'ni qo'lda arterial qon bosimi 200 dan oshib millimetr tumov ustiga teng bo'lishi mumkin. Shuning uchun aorta karaktasiyasi shu gemorragik insult rivojlanishidan juda xavfli hisoblanadi. Endi pastki qismlarda, to'sdan pastki qismda aksincha oyoqlarda bosimlar aniqlanmasligi mumkin.
bemorni habitusiga qaraydigan bo'lsak, tanasini yuqori qismi rivojlangan, past qismi rivojlanmadigini ko'rish mumkin. Kolateralar rivojlangan kolateral qancha rivojlanishiga qaramasdan tananing past qismi kamroq rivojlanadi. Albatta, qon bosimi boshqa belgilarni ham klinik jihatdan ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Aorta karakterizasiyasi diagnostikasida oddiy rentgenografiya ham ma'lumot berishi mumkin. Biz yuqorida aytib o'tdik. Asosan kompensator mexanizm qovurg'alar aro arteriya orqali ta'minlanadi. Shuning uchun bu vaqtda qovurg'alar arteriya diametri juda kattalashib ketadi. Normalda qovurg'alar aro arteriya 1 mm yaqin bo'lsa, bu patologiyada bu arteriyaning diametri 4-5 mm kengayishi mumkin. Shuning natijasida pulsatsiya hisobiga qovurg'aning past qirrasida uzrasiya paydo bo'lishini ko'rishimiz mumkin. Buni rentgenda ko'rishimiz mumkin. Va shu belgilariga qarab aorta koartasiyasini taxmin qilishimiz mumkin. Albatta, hal qiluvchi tekshiruv usuli albatta bu multi-slice computer tomografiya hisoblanadi. Slaydga e'tibor berishimiz mumkin. Mana aortaning ko'tarilish qismi, aorta joyi, aortaning past qismida torayish aniqlanishi mumkin. Bu tug'ma kasallik aorta koartasiyasi. Aorta koartasiyasi davolashga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, albatta aorta koartasiyasi kirurg yo'l bilan davolanadi. Endovaskulyar yo'llar paydo bo'lishidan oldin albatta ochiq usullardan foydalanilgan qanaqa operatsiya turlari bajarilishi mumkin. Ya'ni toraygan yoki bekilgan qismni kesib olib tashlab protezlashimiz mumkin. Mana protezlash sxemasi yoki bo'lmasam shu toraygan qismga kengaytirish yamoq qo'yib kengaytirish mumkin. Uchinchi tur operatsiya bu toraygan qismini chap omuroq osti arteriyasi orqali plastika qilishimiz mumkin. Va 4-chi usul shuntlash amaliyotini bajarishimiz mumkin. Albatta, bu amaliyotlar ko'pincha sun'iy qon aylanish apparati yordamida bajariladi. Juda murakkab operatsiyalar hisoblangan. Hozirgi davrda endovaskulyar xirurgiyaning rivojlanishi hisobiga bu operatsiyalar hozir kamdan-kam bajariladi. Hozirgi vaqtda asosan endovaskulyar, ya'ni aorta karakterini endovaskulyar bartaraf etish amaliyoti bajariladi. Bu nimadan iborat? Bu albatta yoki stentlash yoki endoprotezlash. Slaydga e'tibor berishingiz mumkin. Aortani noto'liq koartasiyasi, maxsus balon yordamida kengaytirilgan stent va stentlashdan keyingi holat. Qon oqimi to'liq tiklanishi hisobiga bemorda aorta koartasiyasi simptomlarini bartaraf etishimiz mumkin bo'ladi. Mana amaliyot o'tkazilgandan keyingi holat. Stent holati yaxshi, aorta o'tkazuvchanligi saqlangan. Mana shu bilan simptomatik arteriya gipertoniyasiga bag'ishlangan leksiyamizni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat.